negatif fikirlerden tez kutulamız. Negatif fikirlerden kutulamızdan bu barada acayip bir formulanı kadar etkiler bugün sizge uşa formulanı beramız. Kelin onu aldım şu savalgi cevap beramız. Nege? Çünkü hareket kılsak hep negatif fikirlerden tez kutulamayabız. İnsanın onge şunday bir algoritm işleydi ki, onda asosan kaysi fikirler tez takrarlansa, insanın onge demek şu fikirlerini tez biz yukarı on tolkalları, yukarı katlamları geç karşımız kereyken de bu sablaydı ve sizge tez takdim etişini başlaydı. Yani sizning ongingiz asosan negatif fikirlarni trenirovkasi bilan band bo'lgan bo'ladi. Buni qachon teskari variantini, negativlar emas, pozitivlarni ko'proq o'ylashni ongingizga ko'rsatma bersangiz, ong bir necha marotaba buni ko'rgandan keyin sizga qayta-qayta pozitiv holatdagi axborotlarni beradi. Misol uchun, keling, eng ko'p sizni qiynaydigan mavzu. Meni turmush o'rtog'im, meni nazarimda ikkinchi ayolga uylangan. Hozirgi kunda 10 ta ayoldan 9 tasini qiynaydigan ushbu gumon ustida ishlaymiz. Siz har gal turmush o'rtog'ingiz kechikkanda yoki de ularda qandaydir o'zgarishni ko'rganda, telefonlaridagi qandaydir SMSni ko'rganda, mana nazarimda, mana turmush o'rtog'im ikkinchisiga uylangan degan fikrni ongingizga takror-takror me'yordan ortiq berishingiz, ongingiz sizga bu variantni avtomatik berishida siz nastroy to'g'rilayotgan bo'lasiz. Bugundan boshlab buni o'zgartiring. Har qanday holatda negativ kelayotganda pozitivni ongingizga ko'rsatishga trenirovkani boshlang. Qanday bo'ldi? Turmush o'rtog'ingiz kechikyaptimi? Ichingizdan gumon kelishni boshladi. Mana nazarimda erim ikkinchi ayolga uylangan, uni boshqa oilasi bor bo'lsa kerak degan gumonni tezda pozitivga. To'g'ri, ishdan kech qolyapti, balki yo'lda ushlanib qolgandirlar, balki yo'lda probka bo'lgandir, balki muhim ishlar chiqayotgandir, balki menga gul olayotgandirlar degan gumonlarni bir necha marotaba ongimizga berish natijasida oy negativlarni emas, pozitivlarni olishni boshlaydi. Demak, negativ fikirlardan chiqish bu har bitta insonni ongi ustidagi yuklamalarni takror-takror berishidan iborat ekan. Doim aytaman, bizni hayotimizga biz qo'rqqan narsalar tez kirib keladi. Nega endi ongimizni Alloh bergan eng chiroyli ne'mat, qaysi gumonlarimizda yashasak, o'shanisi hayotimizga kirib kelar ekan. Nega negativni tanlaymiz, pozitivlari turgan? Qaytangi ongli ravishda ongimizni negativlardan pozitivga aylantirish natijasida Alloh bergan taqdirimizdagi tanlovlarni yaxshi gumonlarga aylantirish natijasida hayotimizni go'zallashtiraylik. Bugundan boshlab daftar, ruchka oling. Har gal negativ kelganda uni pozitivga aylantirib yozib boring. Eng minimali muddat 21 kun. 21 kundan keyin sizda sezilarli natijada go'zal natijalar boshlanadi. Albatta, natijalaringiz bilan biz bilan ulashing.